بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم رحمة الله وبركاته. Gözel Rabbimizga cheksiz maqtov va shukrlarimiz va suyukli payg'ambarimizga Rabbimizning salom va salovatlari yog'ilsin. Oylarning sultoni bo'lgan Ramazon oyi ham kirib keldi. Bu oylarda ajoyib voqealar sodir bo'lib turadi. Bugun ham sizlarga mana shunday voqealardan birini so'zlab bermoqchiman. Men bir oddiygina kirakash edim. Har doimgidek o'z mijozimni aytilgan manzilga yetkazdim. Ko'zim bir keksa onajonga tushib qoldi. Yugurib borib onaxonning ahvolini so'radim. Bergan javobidan butun vujudimni titroq bosdi. Bolam, meni yolg'izgina farzandim bor edi. Uni vafotidan so'ng 3 ta nabiram qo'limda qolib ketdi. Yordam beradigan hech kimimiz yo'q. Nabiralarim 2 kundan beri go'shtli ovqat yeymiz deb yig'lagan. Shuning uchun ham shu qog'ozlarni yig'ib o'tkazib, pulga yegulik olmoqchiman deb javob berdilar. Shu vaqtlarda o'zim ham pulga muhtoj edim. Sababi mashinamning balonlari eski edi. Haydashga xavfli, shu sababli ularni almashtiraman deb ozmuncha pul yig'gan edim. Lekin onajonning so'zlaridan keyin shu pullarni Alloh yo'lida onajonga berishga qaror qildim. Onajon xursand bo'lib, ortimdan uzoq duo qildilar. Bu voqeadan so'ng qalbim qandaydir taskin topgan edi. Uyga kirishim bilan juft halolim qarshi olib, xola holimni so'rab, mendan balonlaringizni almashtirdingizmi deb so'radi. Men nima deb javob berishim bilmasdan, birinchi xayolimga kelgan so'z "Ha, men do'konga buyurtma qildim. Yaqin kunlarda olib kelishar ekan" deya javob berdim. Har doimgidek 2 rakat nafil namozdan so'ng Allohdan iltijo qilib, duolaringizla to'g'ri yo'l ko'rsatishini so'radim. Alloh, o'zingga tavakkal. O'zingdan o'zga muhtoj qilma Robbim. Oradan kunlar o'tgach, har doimgidek men ishdan qaytdim. Uyga kirishim bilan juft xalonim meni qarshi olib, "Siz buyurtma bergan balonlaringiz kelibdi. Borib balonlaringizni almashtirishingiz mumkin ekan" deya qo'limga manzil yozilgan varaqchani berdi. Men bu holdan hayratda qoldim, chunki men hech kimga hech qanaqa balon buyurtma bermagan edim. Ertalab shu varaqchada yozilgan manzil bo'yicha bordim. Varaqchani shu yerdagi kishilardan biriga berdim. U menga qarab, xuddi bir hayratda qolganday, "Akajon, faqat ketib qolmang, hozir bir daqiqa. Men xo'jayinni chaqirib kelaman" deb yugurib ketdi. Birozdan so'ng xo'jayinisi meni oldim kelib, "Shu inson sizmisiz? Shu inson sizmisiz?" deya qattiq meni quchoqlab oldi. Men esa hech narsani tushunmas edim. U menga aytdiki, "Alloh roziligi uchun ayting, qanday amal bajardingiz?" "Tushunmayapman, tushuntirib gapiring." "Yaxshilab eslang, iltimos. Qanday amal bajardingizki, Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari 3 kundan beri meni tushunga kirib, sizning hojatingizni chiqarishimni buyursalar." Shunda men unga bo'lib o'tgan voqeani so'zlab berdim. U esa ko'zdagi yoshlarini to'xtata olmasdi. Meni qattiq quchoqlab aytdiki, "Do'stim, men sizga nafaqat balonlaringizni yangilab beraman, balki butun borimni berishga roziman" dedi. Kimki Alloh roziligi uchun bir insonning hojatini chiqarsa, Alloh taolo undan rozi, u insonning hojatini chiqaradi. Barchamizga Allohning rahmati, payg'ambarimizning shafoati nasib ro'z aylasin. Alhamdulillahi robbil alamin.